Бопты давай. Let's go. Mana yorum bitti. Mana yorum bitti. Bitti. Nuruddin Norxo'jayev. Mana yorum bitti, bitti de. Man uchun o'zi mitta de. Mana yorum bitti, bitti de. Man uchun o'zi mitta de. Uni qomatlari a'lo, ko'zlaridir uni shahlo. Uni qomatlari a'lo, ko'zlaridir uni shahlo. Unaqasini bilmaganman, tushlarimda ko'rmaganman. Bellaridan quchmaganman, lablaridan o'pmaganman. Yorum bitti bitti de, man uchun o'zi mitta de. Mana yorum bitti bitti de, man uchun o'zi mitta de. Uni qomatlari a'lo, u yagona u tanho. Uni qomatlari a'lo, qalbimda o'zi u tanho. U maniki, qalbimda yashaydi u tanho. Duru maniki,